bir kişi uylandi. U ayolini juda yaxshi ko'rardi. Kutilmaganda ayolda g'alati kasallik paydo bo'libdi. Butun badaniga husnbuzar toshib, avvalgi chiroyidan asar ham qolmabdi. Dard borgan sari avj oldi. Kasallik boshlangan vaqtda ersafarda edi. U qaytayotganda falokat yuz berib, ko'zi jarohatlanib ko'rmay qoldi. Shu alfozda er-xotin 40 yil birga hayot kechirishdi. Vaqt soati yetib, ayol vafot etdi. Er bir umrlik hamrohini, vafodor, itoatli xotinini yo'qotgandan qattiq xafa bo'ldi. Ayolini dafn etishgach, hamma uyiga tarqaldi. Er ham o'z uyiga ketmoqchi bo'libdi. Shunda yonidagi do'sti so'radi: "Qayoqqa ketyapsan?" "Uyimga." "Qanday qilib ketasan? Axir birov yetaklamasa, yo'lingni topolmaysan-ku." "Eh, do'stim, mening ko'zlarim ochiq," dedi u. "Faqat shuncha yil o'zimni shu holga solib yurdim. Ayolimning kasali oqibatlari meni shunday yo'l tutishga majbur qildi. Men uni sevardim. U juda yaxshi ayol edi. Kasalligidan xabardorligimni bilganida umr bo'yi o'ksinib yashardi. Qalbini yaralagim kelmadi. Erim xunukligim bilmaydi-ku deya xotirjam yashash uchun shunday yo'l tutdim. U 40 yil kasalligini o'ylamay, ko'ngli o'ksimay yashagandan baxtiyorman."